Чорва етті қазинаның бірі шу сабаблы мехнат севар халқымыз маскүр соғаға қызықып, насылдар қорамонларының сафыны кенгейтіріш мақсадда дүнионы кезішке хам тайор екелігіден куанасыз. Бүгінгі күнде мамлекетімізде балықчылік, асаларычылік ва парандачылік білен бір қаторда чорвачылікні рвожантырыш, ұшпу тармақларге инвестиция жәліп итіш, шу іш білен шуғыланыоткен тадбіркорлік субъектларыны қолап қуатлашке алоқыда етібор қаратылып тадбіркорлік білен шуғылануучы фермер қожалікларының сонны көпайтырыш ва мавжудларының имкониятларын янада кенгейтірыш мақсадда бір қатор ішлер амалге ашырылмақта. Хусусан Элиқала туманыда 2013 йылда ташкил қылынып, іш фаолиятын 20 bosh qoramonlar parvarishi bilan boshlagan Botir To'pon fermer xo'jaligida bugungi kunda 70 boshdan ortiq qoramol mavjud. Ularga yetarlicha yem xashaklar zaxirasi yaratilgan. Shuningdek, fermer xo'jaligiga ajratilgan qo'shimcha yer maydonida ham qoramonlar uchun oziq-ovqat ekinlar ekilgan. Fermer xo'jaligimizning asosiy maqsadi aholiga sifatli va arzon narxdagi go'sht, sut mahsulotlarini yetkazib berishdir. Buning uchun barcha sharoitimiz mavjud, dedi Botir To'pon fermer xo'jaligi rahbari Botir aka Sobirov. Shuningdek, fermer xo'jaligida ichkichilik va qo'ychilikni ham rivojlantirish maqsadida ichki hamda qo'ylar parvarish qilinmoqda. Endilikda chorvachilikni yanada rivojlantirish maqsadida kredit olishni niyat qilganlar. Bu bilan aholining ish bilan band bo'lishi ta'minlanadi albatta. Hozirda ushbu fermer xo'jaligida 5 nafar ishchi bo'lsa, ushbu chorvachilikni rivojlantirish orqali yana yangi ish o'rni tashkil qilish maqsadlari bor. Shu o'rinda aytib o'tish lozimki, O'zbekiston mustaqillikka erishgandan so'ng mamlakat qishloq xo'jaligida atroflicha islohotlarni amalga oshirish davri boshlandi. Respublika hukumati mamlakat iqtisodiyotining eng muhim tarmog'i bo'lgan qishloq xo'jaligida bozor munosabatlarini shakllantirish, mulkchilikning nodavlat shakliga o'tish, mulkni davlat tasarrufidan chiqarish va xususiylashtirish, dehqon, fermer xo'jaliklari faoliyatini yo'lga qo'yish kabi masalalarni hal etishga e'tibor berildi. Ko'rsatilayotgan bu kabi e'tibor va imkoniyatlardan unumli foydalanish bilan kelgusida naslli qoramonlarning sonini oshirish va shu orqali aholimizning turmush sharoiti farovonlashuvida o'z hissasini qo'shish xo'jalik a'zolarining oliy maqsadlaridan biridir. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga o'zgartirish kiritish to'g'risidagi qonun prezident tomonidan imzolandi. Bu haqda Adliya vazirligi xabar bermoqda. O'zgartirishlarga ega epidemiyalarga qarshi kurashish qoidalarini buzish bilan bog'liq ma'muriy ishlar ichki ishlar organlari tomonidan ham ko'rib chiqilishi mumkin. Bunda ichki ishlar organlari ushbu toifadagi ishlarni ko'rib chiqishga hamda ma'muriy jazoni qo'llashga faqat tegishli hududlarda yoki obyektlarda karantin joriy etilgan taqdirda haqlidir. Shuningdek, endilikda karantin sharoitida haydovchilar tomonidan kodeksning 54 moddasining 2 qismida nazarda tutilgan huquqbuzarlik sodir etilganda transport vositalari ichki ishlar organlari tomonidan ma'muriy ish ko'rilgunga qadar ushlab turilishi mumkin. Qonun rasmiy e'lon qilingan kundan e'tiboran kuchga kiradi.